Assalamu alaikum. Distinction B1 Unit 14 Articles yani article'lar. Demek İngiliz dilde article mevzusuna geldik. Uzbek dilde article'lar yok. İlk İngiliz dilde var. Demek bu articles gap, nüksallı gap değil. Yani toluk bulmadan gap hesaplanadı. Demek article'lar iki kıl var. Anıq article ve noun article. Anıq article, the article'ın özü, noun article, en hesaplanadı. Demek a article'ı indefinite article yani noun article ekan singular countable nouns not specific yani birlikdagi sanaladigan otlar oldidan ishlatilgan ekan not specific degan aniq bo'lmagan maxsus bir qandaydir degan ma'noda I need to get a new coat yani men sotib menga kerak yangi bir palto deyapti yani aynan maxsus palto emas qandaydir bir palto kerak menga bu yerda aniq aytilmagan umumiy jihatdan qaralib aytilyapti ya'ni bir xitoynikimi yoki yana qayerniki rossiyanikimi farqi yo'q ya'ni qandaydir bir palto deyapti bu yerda demak endi en degani bu ham indefinite article ya'ni bu ham noun article faqatgina farqi bu a undosh harflar bilan boshlangan so'zlar uchun ishlatiladi en esa ulli harflar bilan boshlangan so'zlar uchun ishlatiladi. Demak, ingliz tilida 6 ta ulli harf bo'ladigan bo'lsa, mana shu 6 ta ulli harf ot oldidan, ulli harf bilan boshlangan ot oldidan en ishlatar ekansiz. Instead of a when the text words begin with a vowel sound, ya'ni ulli harf bilan boshlangan so'zlar oldidan en ishlatar ekansiz. I don't have enough money for an expensive dress, ya'ni menda yetarlicha pul yo'q, qimmat bu qimmat ko'ylakni sotib olish uchun deyapti. Yana bu yerdagi expensive so'zdagi e harfi ulli harf bo'lganligi uchun bu yerda n ishlatilgan. Agar undosh harf bo'lganda mana bu e harfining o'zi ishlatilar edi. Farqi mana shu yerda. O'zi we use a or n with a word depends on sound not the spelling. Ya'ni biz a yoki n ulli yoki undosh harf kelyotganini oldida qo'yishimizda deyapti. Biz so'zning yozilishiga emas deyapti. Qanday o'qilishiga e'tibor berishimiz, talaffuzga e'tibor berishimiz kerak deyapti. Masalan, be careful with the following words and phrases. Quyidagi so'zlar va iboralarni ishlatishda ehtiyot bo'ling deyapti. Masalan, honest person, ya'ni juda ham ko'ngilchan mehribon odam degan paytda mana bu yerdagi h harfi o'qilmayapti, anis deyilyapti. Demak, mana bu h harfi o'qilmaganligi uchun mana bu demak n qo'yilgan bu yerga. Our so'zda ham xuddi shunday hour deb h o'qilmayapti, our deyiladi. Demak, our bo'lganligi uchun ulli harf bilan boshlanayotganligi uchun n qo'yilgan. Mana bu yerda a harfi ulli harf, lekin bu euro deb o'qilganligi uchun undosh harf bilan boshlanyapti, ya'ni y harfi bilan. O'shaning uchun ham bu yerga e harf qo'yilgan. Uniformda ham xuddi shunday ulli harf bilan boshlangani bilan o'qilishi uniform y harfi bilan o'qilyapti. O'zbekcha y harfi bilan. O'shaning uchun ham bu yerga e harfi qo'yilgan. Demak, bu juda ham ko'p emas. Deyarli 5% mustasno holatlari mavjud. Qolgan barcha hollarda agar undosh harf bilan boshlangan bo'lsa a, ulli harf bilan boshlangan bo'lsa n'dan foydalanar ekamiz. Keyingisi definite article, ya'ni aniq article the o'zi bitta bu barchasi uchun. Singular countable nouns, ya'ni sanaladigan birlikdagi otlar uchun specific degan aniq bo'lgan. Let's go the new shopping center, ya'ni ketdik yangi ochilgan do'konga deyapti. Bu yerda so'zlovchi va tinglovchiga ham aniq yangi ochilgan, demak o'shaning uchun ham gapdan tushunarli. Keyingisi plural countable nouns, ya'ni ko'plikdagi sanaladigan otlar, maxsus bo'lgan konkret otlar. Where the books I ordered, men buyurtma qilgan kitoblar qayerda, qaysi kitoblar, aynan u buyurtma qilgan kitoblar. Demak aniq narsalar oldidan ko'plikdagi the aniq artikl ishlatiladi. Countable nouns specific, ya'ni konkret bo'lgan noun otlar oldidan. I gave the shop assistant the money and then left. Men do'kon yordamchisiga pulni berdim va chiqib ketdim deyapti. Demak, mana bu yerda money so'zi pul, qaysi pulni bergan? Aynan o'zining xarid qilish natijasidagi cho'ntagidagi pulni bergan va mana aniq bo'lganligi uchun ham bu yerda the ishlatilgan. Keyingisi no article, zero article deyiladi. Ya'ni ingliz tilida article ishlatilmaydigan holatlar
nazarda tutulyapti. Plural countable nouns, ya'ni ko'plikdagi sanaladiganlar umumiy, general degan umumiy. Mesela price have gone up a lot recently. Yani narxlar juda ham ko'tarilib ketdi deyapti yaqinda. Demak, qaysi narxlar u oziq-ovqat narxi mi yoki mashina narxi mi aytilmagan, umumiy qilib narxlar degan. Mana shunda umumiy gapirgan paytimizda artikel ishlatmaydi. Masalan, yoki sherlar yovvoyi hayvonlar desak, qaysi sherlar? Barcha sherlar yovvoyi yirtqich hisoblanadi. Mana shunday payt umumiy qilib aytganda artikel ishlatilmaydi. Keyingisi uncountable nouns, general sanalmaydigan umumiy otlar haqida gapirganda ham xuddi shunday ekan. Masalan, fresh fruit is really good for you. Yangi uzilgan fresh degani yangi, ya'ni svежий mevalar bu sog'lig'ingiz uchun sizga juda ham foydali deyapti. Demak, yangi uzilgan yoki svежий mevalarni aytyapti. Qaysi mevalar bu yerda? Olma yoki anor haqida aytmayapti. Umumiy qilib yangi uzilgan mevalar deyapti. Keyingisi special rules, ayrim qoidalar deb maxsus qoidalar ishlatilishi bo'yicha place, o'rin joy, places, ya'ni o'rin joyga nisbatan seas, ya'ni dengiz okeanlar, to'rtta okean oldidan ham hamisha z ishlatilinar ekan. Keyingisi rivers, daryolar oldidan ham z ishlatilinar ekan. The Amazon yoki Aria, maydon nomlari, maydon nimalar oldidan ham hamisha z aniq artikli ishlatilinar ekan. The Antarctic, ya'ni Antarktikadagi maydonni aytyapti. Keyingisi some countries, ba'zi bir davlat nomlari oldidan qaysiki ularning nomida state, republic, public yoki kingdom kabi so'zlar bo'ladigan bo'lsa qo'shimcha davlat nomiga. Mana shu paytda z ishlatiladi. Agar faqatgina davlat nomining o'zi bo'ladigan bo'lsa, unga hech qanaqa z artikli ishlatilmaydi. Masalan, the USA, yoki the kingdom, United Kingdom, mana bunda kingdomdagi qirollik kabi qo'shimchalar bo'ladigan bo'lsa z ishlatiladi. Public buildings, ya'ni the theater, jamoat binolari, ya'ni bu kino teatr yoki muzey nima bo'lsa ham o'sha paytda z ishlatilar ekan. Keyingisi the earth, ya'ni dunyoda yagona bo'lgan nomlar oldidan yoki yagona bo'lgan narsalar oldidan ham hamisha z aniq artikli ishlatiladi. Masalan, the earth, yer yoki the world, dunyoya yoki osmon, oy, quyosh, sea, dengiz. Demak, dunyoda yagona bo'lgan narsalar nomlaridan hamisha z aniq artikli ishlatilgan ekan. Keyingisi no artikl. Artikl ishlatilmaydigan holatlar qachon ekan? Towns and cities, ya'ni shahar va shaharchalar nomlari oldidan hech qachon z aniq artikli ishlatilmaydi. Moscow, London, Paris farqi yo'q, ishlatilmaydi. Most countries, ko'plab boya aytdik, faqat davlat nomlarining o'zi bo'lsa nima ishlatilmaydi dedik, artikl ishlatilmaydi. Fransiya, O'zbekiston, Xitoy farqi yo'q, ishlatilmaydi. Agar ularning Fransiya Respublikasi bo'lsa, the Republic of France yoki Republic of Uzbekistan kabi ishlatilgan. Continent, qit'a nomlari oldidan ham z aniq artikli ishlatilmas ekan. Keyingisi street, ko'cha nomlari oldidan ham z ishlatilmas va planet, ya'ni sayyora, o'sha yettitami sakkizta sayyora oldidan ham hech qachon z aniq artikli ishlatilmas ekan. Keyingisi activities. Activities degani faoliyat, ya'ni quyidagi faoliyat nimalar oldidan ham artikelni ishlatilishi, en ishlatilishi, how job, ya'ni how bilan keladigan 50 ta 60 ta ibora bor, o'shalarning oldidan hamisha ishlatilgan ekan. How job, ishli bo'lmoq yoki work as a teacher, o'qituvchi bo'lib ishlamoq. Mana shunday havli birikmalar investor noldan kana oldiga tashlab qo'yaman, o'sha yerdan bemalol ko'chirib olishingiz mumkin how bilan boshlanadigan iboralarni. Keyingisi z, on the radio, the media, play the piano. Demak, mana shunday birikmalar bilan, mana shu so'zlar bilan z ishlatilishi kerak ekan. Keyingisi no artikl. Artikl ishlatilmaydigan holatlar: go to work, on TV, go shopping, play tennis, listen to music, go to work, go to school, be at school, be university, school subjects, ya'ni school subjects ham fan nomlari oldidan ham hech qachon artikl ishlatilmas ekan quyidagi so'zlar bilan birgalikda. Keyingisi time, vaqtga nisbatan ishlatilishi z artikl. In the morning, in the afternoon, in the evening, ertalab, kechqurun, kechqurundan keyin, kechki payt, peshin, xullas, mana shunday so'zlar oldidan hamisha ishlatilar ekan. On the 20, bir oyda 30 kun bo'ladi deb tasavvur qiladigan bo'lsak, o'sha sana nomlari oldidan ham ishlatilar ekan. Keyingisi in the 1950.
Demek 50. yıllarda degen paytı ya yıllar ol yıl nomlar oldan hem bize işletilmeler eken. Gengisi no article işletilmeyen hayvan deyiz. Kullar haftanın 7 günü oldu hiç kaçan nüme işletilmez eken. Anak yok ki namanık article buluştan katı nazı article işletilmeyen. Months 12 ay nom oldu hem hiç kaçan article işletilmeyen. Years yıllar oldu den hem hiç kaçan article işletilmesi. Ve at night ve kuydaki şunu okşayan ibaralar yok ki bölge işletildiğinden sözler mevcut. Uşan hem İngilizce nöldan kanalımızda taşlayımız. O şeyden kuyruğu buluşunuz mümkün tercümeleri bulan bölge. Eğer fakat 2009 yıl bu edilen olsa işletilmez. Eğer 50. 60. yıllar yok ki bunun 500. yıllar diye ayırtırken bulsak bana şu payda zı bilen işletilmez. Eğer fakat 2010 yıl, 2020 yıl diye ayırtırken bulsak zısız işletilmez. Kingis people odamlar nisbatan agarda ularning nimasida unvon bo'ladigan bo'lsa qirol qirolicha birinchi vazir ikkinchi vazir shunga o'xshagan masalan the king qirol the prime minister birinchi minister the army ya'ni armiya yoki the navy degan dengiz qo'shini bo'lishi kerak adashmasam kingisi the police yoki the germans yoki the english. Bu yerda germaniyaliklar yoki inglizlar millat nomlari oldidan ham z ishlatilar ekan. Lekin quyidagi nimalar articles ishlatiladi, ya'ni iboralar. Become king, qirol bo'lmoq yoki his English. Bu ingliz deb aytmoqchi bo'lgan paytda ham z ishlatilmaydi yoki speak English, inglizcha gapirmoq. Agar language so'zi bo'ladigan bo'lsa, ingliz tili deb mana shu paytda z ishlatilmaydi. Agar faqatgina inglizcha gapirmoq bo'ladigan bo'lsa z ishlatilmaydi. Xo'sh, shuning bilan bugungi darsimizga yakun yasaymiz. Bu yerda yugoslavlar berilgan kitobni orqasida javoblari ham bor. Bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Tushunmasangiz, so'rasangiz tushuntirishga harakat qilamiz. YouTube'da kommentariya yoki Telegram kanalimiz orqali. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelasi darsda uchrashguncha xayr.